Assalomu alaykum. Aracha do'stlar. Mana bugun biz o'sha sentyabr, avgust sentyabr oylarida arachilikda qilinadigan ishlar bo'yicha navbatdagi videoni qilishni boshladik. Endi bu video orqali nimaga tayyorlayapmanki, har xil savollarimiz bo'lyapti. Bu o'rinli shularni aniqroq ma'lumot berish va aynan shu sentyabr, avgust oyi keyingi mavsumni kafolati ekanini, bu davrda qilish kerak bo'lgan, zarur bo'lgan ishlar haqida batafsilroq gapirib o'tishni niyat qilib, shu harakatni qilyapman. Ben eslasanglar birinchi o'sha nimadan keyin asal olgandan keyin kanaga qarshi kurashdim. Keyin kanaga qarshi kurashib, kanasini yo'qotganimdan keyin shakar berishni boshladim va shakar bergandan keyin dastavval mana bunaqa har xil o'sha kasalligiga qarshi dorilarni ishlatishni boshladim. Chunki 2 oycha ari bilan shug'ullanmadim. Arim kanalab, urug' qo'yish kamayib, juda ham bir sust ahvolga kelib, qishdan chiqadigan ahvolga damas edi. Ya'ni qishga kiradigan ahvolda emas edi. Mana vitamin C. Mana shu bilan boshda men o'sha videom bor oldingi, shu videomda ko'rishlaringiz mumkin. Kanaga qarshi kurashdim preparat bilan. Flutsin super degan nima edi? U preparat prosta undan qolmagan. Mana bunaqa uni berib bo'lgandan keyin 4 marta berishga majbur bo'ldim. 3 marta beruvdim. Endi 4-tinchisini ham nima uchun berdim? O'zim uchun ozgina gumonlanuvdim. Nimasidan, kanasidan va to'la hozirgi kunda kana bo'yicha muammom qolmagan. Lekin bu avgust oyida o'sha asal olgandan keyin etapma-etap tushuntirib o'taman. Asal olgandan keyin albatta arini romkalarini birdaniga emas, sekin-sekin o'sha qisqartirib borish kerak bo'ladi. O'sha asal olib bo'lib, o'sha kuni tegmasangiz ham, bir ozgina ari o'ziga kelgandan keyin 2-3 kundan keyin borib, arini o'sha nimalar romkalarini paratkalab, keyin paratkalash bo'yicha albatta video qilmoqchi edim. Ben de hazır Büklüs'te kösatıp veremem. Hazır. Eri tam arkası gibi bağırıp kılıç sel nacayız. Çünkü eriler hazır şirap olma kendinden keyin. Ne makul yaptı? Birbirini bas yaptı. Uğurlik. Kolatla köpeydi. Şimdi bir ağda sentyabr. Kuda kalırsa uğurlik hem az bu mıydı? Bana bu nükleus. Bittasi bor edi uyda. Nükleus orqali mana tagi baklashga endi kelib qolgan. Shira berganda bo'lganmi? Bu ishlatilmayapti hozir nükleus. Mana ko'ryapsizlar. Bu nükleusda mana bunaqa turadi. Endi faraz qilamiz bu yashik. Yashikda yashikda ari yashiki deb faraz qilamiz. Mana shunaqa to'lib o'tirib asalni oladigan moment keladi. Bu buziladigan romkalar bo'lgani uchun bu yerda turibdi. Iplar yarani bo'ldi. Buni faqat romkasini olib tozalab infeksiya dezinfeksiya qilsak ishlatish mumkin. Xuddi mana shunaqa bo'ladi. Endi birinchi etap kuzga qishga tayyorgarlik haqida birinchi qilinadigan ish. Asal oldik. Bir 2-3 kun o'tib, 2-3 kun o'tib, sразу o'sha kunning o'zida menimcha ari hali nima bo'ladi? Asalni olgan bo'lasiz, o'zingiz ham charchaysiz. 2-3 kun o'tirib, ari bir joylashib olgandan keyin to'lib o'tiribdi deb faraz qilamiz. Shunaqa yana bitta ramka qo'ysam ari yashigi deb faraz qilamiz. Nükleusni nima emas.
Bana şöyle yaramaydı. Bilen tortmagan. Tortmaganı kaldırganımız. Kengilge. Bittesi yetedi. Ha, bu paketke toğırlangan. 5 de sığadı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 de ramke. Bu paketke taklangan nima? Nükleus bu. Ne türse. O erini nimesini aldık. Asalini aldık. Şimdi bu şey 10 ta ramkada ya ki bundan köprak ya ki kemrak ramkada oturdu. Asal aldıyız. Bitti iki de asal aldıyız. Üç de aldıyız. Bitti iki tesi de ram nime boladı. Rasplot boladı. Ve küçükünden keyin geldiyiz. Asalini al bugünden keyin. Bunu para etkileyiz. Asal o gendeki yesesini araylar zışlaşadı. Ve nime kılasız. Bitti ramkaya kemaytırasız. Agar kemayarı sal kemegen nima bo'lsa, ramkalan to'lib o'tirmagan bo'lsa, ortiqcha ramka ujub yog'ida kerak emas. Siz endi asal olmaysiz. Asal olmaganingizdan keyin ortiqcha ramkaga upor bermaslik kerak. Chunki bunga ham shira ursa, asal ursa, mana perga qop ketgan. Perga uradi, mana ko'rdingizmi? Ariga ortiqcha mehnat, mana vaqtida olinmagan, mana ujub nima ham tushibdi. Bu buzuluş gerek bugün. Uşu damlı buzuluş gerek bugün ramkaydı. Şimdi meş 4 tas kaldı. 4 damız feraz kılamız 8 de. Bunu kandayı taklayınız. Bilersiz birinci galofkege uşu mali pilsa perga bugün ramka yani pilsa bu gülçengi pergazı bana bu. Meş perga erin özü op gelip pilsa op gülçengi op gelip pilsa bu gülçeng op gelip perga kılıp yani abrabot yakılıp yiçiyken içi git koygen bu kay derecede körünedi maşı ne faraz kılamız bitti romkege kemaytırıp koygenmiz indi bitti ikide sekin sekin kemaytırıp boramız birden ge kemaytırsayız rasplot boladı hali rasplot kılışı gerek bu küzgi rasplot mu august sentyabr ayda qilingan rasplot bizning yurtimizda, bizning hududlarimizda hali oblyot 15-20 sentyabr va undan keyin ham oblyotlar bo'lib turadi. Bitta ramkaga kamaytirdik xullas. Mana bitta ramka olib tashadik. Bittagi arisi o'zi zich qoldi. Endi asalni olgandan keyin ari o'zi zichlashib nima bo'ladi? Ochilib qoladi. Pergali ramkani qo'ydik. Mana pergali ramka. Bu qanaqa bo'ladi? 8 ta bo'ladigan bo'lsa, o'rtada mana shular rasplotlar ramka deb hisoblaymiz. Rasplot, ya'ni urug'li bor ramkalarni o'rtaga qo'yamiz. Bitta urug'li, bitta urug'siz, bitta urug'li 8 ta bo'lgandan keyin ko'p bo'ladi u. Bitta urug'siz. Ikki chetiga asalli pergalli ramka qo'yamiz. Ikki chetiga, bu chetiga perga. Bunda perga asal bor, bunda perga asal bor. Agar kichkinaroq 4-5 ramkalik oila bo'lsa, u ham xuddi shunaqa bo'ladi, lekin albatta o'rtada bitta nima bo'lishi kerak. Asal urug' urishi uchun joy bo'lishi kerak. Ya'ni bizga avgustovskiy va sentyabrdagi urug'lar kerak bo'ladi. Uje sentyabrning 15-idan keyingi urug' uje kerak emas u. Sentyabrni hali shu kun, mana shu kunlarda ham urug' qilsa, bu hali oblyot qiladi va qishlashga yaxshi bo'ladi. Buni maqsad arini ko'tarib olishi uchun arini ozgina bo'lsa ham urug'ini ko'paytirib qishga kiradigan arini ko'paytirish maqsad. I shakar berishda ham biz shira berib boshlagandan keyin u o'zi urug' urishi ham ko'payadi. Agar perga kelib tursa urug'i yaxshi keladi. Nima urug'ni yaxshi qiladi. Va qishga o'sha yosh oila bilan yosh arili oila bilan kirib ketasiz. Bu birinchi saboq edi. Birinchi meni fikrim. Birinchi o'sha nima. Endi hali boshqa hech narsa qilmadik. Asal oldik va ramkalarni taxladik. Ramka taxlaganda ham mana bu urug'li ramkani o'rtaga qo'yib yuborish kerak bo'ladi. O'rtasiga bir urug'li bir manaqa sush. Sush obязательно sush qo'yish kerak, chunki siz shira berib boshlagandan keyin nima ari onari urug'ni ko'paytiradi. Urug' ko'paygandan keyin albatta unga joy kerak. Bu yerda shira beryapsiz, shirani olib kelyapti i joylayapti ari. Plus o'sha chiqqan joyiga tiqadi va yana o'sha
davom etaveradi. Endi buni bo'ldik. Mana shunaqa qildik, taxladik. Ozgina ramkalar kamaydi oilada, qutida, ya'ni asalar qutisida ozgina ramka kamaygandan keyin siz shirani bir hali havo iliq, issiq bo'lib turgan moment. Chunki birinchi asalni olgansiz. Siz davom ettiryapsiz. Shirani boshida ko'p berilmaydi. 300 gram, 500 gram mana bunaqa obyomda bersangiz, 500 gramlik obyomda bersangiz, tez-tez 2 kun orasi bilan berib tursangiz, mana bunaqa teshikli sep berilgan ekan. 500 shu nima oraliqida bersangiz, buni berishda usullarni ko'rsatganman. Karmushkalar hozir bor, karmushka qo'yib qo'yib, mana karmushka bor, o'zi ramkaga o'xshab tushib turadi, ichiga quyasiz, o'zi arini o'zi olib ketadi. Karmushkada bergan eng yaxshisi. Keyingi usul mana bunaqa sep berish mumkin, lekin hozir uni sep berishda ari bir-birini talaydi. U paytda uncha talamaydi. Sep bersangiz, ozgina-ozgina ari baqlashgan ichiga tushib o'lib qolish yoki boshqa bo'lish holati bo'lmaydi. Yaxshi oladi ramkadan. Va mana shunaqa qilib bir 3-4 marta bir spomagatelni qilib yuborasiz. Endi bu birinchisi ramka taxlash edi. Ikkinchisi bu kanaga qarshi kurash. Ramkani taxlab bo'ldingiz. Hammasi chiroyli. Kanaga ikkinchi etapda o'sha ikkinchi qilinadigan ish. Albatta birinchi ramkasini taxlab olasiz. Ikkinchi tagi tozalash bo'lsa, tagini ham tozalab oling. Momentida tozalab qo'ying. Agar u bu narsa yotgan bo'lsa yoki shunaqa bir sal bir tagi bulashgan bo'lsa, masalan menda bo'ladi, nos berganim uchun tagini arta olmaganman, endi artaman. Vaqtida qilish kerak bu ishni. Tagini artib, ramkalarni taxlab chiroyli qilganingizdan keyin ikkinchi etapda bu kanaga qarshi kurashiladi. 3 marta kanaga qarshi dori berish kerak bo'ladi. Avgust oyining boshida o'sha asalni olgandan keyin srazi kanaga qarshi kurashib, kanani yo'qotish kerak. 3 marta kurashsangiz, men endi 4 marta berdim bu yil, chunki kana chegaradan yuqori edi, o'sha juda ham yomon ko'rsatishga kelib qoldi. O'sha qo'ygan joyimda ham boshqa aralarda kana ko'p bo'lgan bo'lishi mumkin. Shundan keldim, boshqa ish qilib. O'zi ham kana kelsa darrov rivojlanib qoladigan narsa. Kana har doim bor, uni yo'qotish uchun kurashiladi. Va kanaga qarshi kurashishni boshlaysiz. Har xil preparatlar bor, har kim o'zining usulida qiladi. Aynan manaqa bo'lsin deb ayta olmayman. O'sha o'zingizning hududingizdagi o'sha veterinariya aptekalarida borib, veterinariya aptekaga borib so'rab, o'sha eng optimallisini olib, o'shani ishlash tartibini o'qib, instruksiyasini ko'rib, shunga qarab ishlatsangiz, uni bu yoqda asal olmaysiz, preparat ishlatish kerak bo'ladi. Preparatlar shunday sepiladi, mana bunaqa bir sepiladi. Mana bir-biridan sepib kanaga qarshi kurashiladi. Agar u preparat ta'sir qilmagan bo'lsa, shunaqa vaziyatlar ham bo'ladi ko'pchilikda. Preparat ta'sir qilmayotgan bo'lsa, boshqachasini ishlatib ko'rish kerak, hidiga e'tibor berish kerak. U preparat sizga tushmayotgan bo'lsa, demak, boshqa bir yo'lini qidirib topib, lekin albatta kanaga qarshi kurashish kerak. Bu ikkinchi. Birinchi ramka taxlash, qayta-qayta aytib ketaman. Yangi ish boshlagan, hali qabul qilish qiyin bo'lganlar uchun birinchi ramka taxlanadi, ikkinchi kanaga qarshi kurashiladi. 3-chi etapda mana kanaga qarshi kurashishni boshlaganingizdan uzviy bir-biringa davom ettirsangiz ham bo'laveradi. Zadno kanaga qarshi kurashib, nimani shira ham berib tursangiz, baribir diafragmadan orqada berasiz uni. Ya'ni nimaga shirani nimaga tushirmaysiz? Kanaga qarshi kurashadiganda yoki bir kun kanaga qarshi dori bering, boshqa kuni shira bering. Bir 3-4 marta shira berib yuborsangiz, ozgina porsiyada, katta porsiyada emas. Kimlardir aytadi, katta porsiyada bittaniga bir berish kerak. Yo'q, bizning maqsad hozir qishga shira berish emas. Arini urug'ini ko'paytirib olishimiz kerak. Avgustning boshi hozir faraz qilamiz. Hozir endi sentyabr, lekin faraz qilamiz. 1-chi, 2-chi etap, 3-chi etapni qilyapmiz. 1-chi etap taxladik arini, 2-chi etap shirani nimani berdik? Kanaga qarshi kurashishni boshladik va shu momentning o'zida birdaniga o'sha kanaga qarshi ham kurashib boshlaymiz. 3-4 marta kanaga qarshi dorini berganimizdan keyin kana kamaygandan keyin o'zingiz ham sezasiz, kana kamayadi. Va ketidan endi shirani berib, urug' ko'payadi, rasmi urug' ko'payib, urug' ramkalar ko'payadi va endi sizning vazifangiz ozgina to'xtab turasiz. Shira bermaysiz. Onani sal uni
qisish kerak bo'ladi. Mana uruqlar uchun ramkada joy qolmaydi va urilgan anaqalar chiqishni boshlaydi. Uruqlar chiqib, yechakalar bo'shashni boshlaydi. Bir hafta, 2 hafta kutib turasiz. 3-4 marta bergandan keyin sal kutib turasiz. 500 gramdan 4 marta bersiz, 2 kilo ketadi, ketib qoladi unga ham. Kutib turasiz. Asalini olib, urug'ini ko'paytirib, urug'lar chiqishni boshlaydi 2 hafta ichida. Birinchi urilgan urug'lar chiqib boshlaydi. Siz ishlashni boshlaganingizga o'zi 1 hafta, 2 hafta o'tgan bo'ladi va 21 kun to'lgan bo'ladi va boshida urilgan urug'lar chiqishni boshlaydi. Lekin maqsad ishchi aridan ana u iyulovskiy ishchi aridan o'shalarni ishlatish edi. O'shalarni ishlatib, yangi urug' olish edi. Bu 3-chi etapda qilinadi. Shirani berdik. 4-chi etapda nima qilinadi? Mana ramka taxlashni ham ko'rsatyapman. Qanaqa uslubda qo'yiladi? O'sha yosh aralichilar uchun. Va 3-chi, 4-chi etapda, ya'ni birinchisi o'sha ramkani taxlashidi, ya'ni ikki chetga asallik qilib, ikkitadan qiling asallikni, bittadan qiling. Endi imkoniyatingizga va oilaning kuchiga qarab qilasiz-ku. O'rtasiga albatta rasplotli ramka va arini ishlashi uchun o'sha anaqa suxoy уже nima torta olmaydi. Anaqa sush qo'yib yuborasiz yengiroqdan. Sush qo'yib albatta bu ikkinchi etap, birinchi etapda qilinadi. Ikkinchi etapda o'sha kanaga qarshi boshlaysiz va zadno bir vaqtning o'zida nimani shirani ham 500 gramdan mayda porsiyada nima bilan mamnaqa xohlasangiz, mamnaqa agar asal arida sal kasallik borligini sezib qolsangiz, mamnaqa narsa, endi kana ko'payib ketsa baribir kasallik bo'ladi. Mamnaqa narsa bilan men berdim. Endi 3-chi etapni boshlayman. Boshladim. Boshlaganman uchun men 4-chi etap, 4-chi etapda mamnaqa uje pilsa kamayadi tabiatda. Mamnaqa kilodar xohlasangiz, bo'lmasa bermasangiz ham bo'ladi. Men hozirgi sharoitimda bir orada berganman, bir orada yo'q. Hozirgi sharoitimda bermasam bo'lmaydi. Sababi arim orqaga ketib qoluvdi. Endi hozir kuchaydi, yana qaytadan kuchayib, urug' qo'yib o'ziga kelgan, kasalliklar yo'qolgan. Lekin vaziyatga yo'q. Tabiatda oladigan nektar yo'q. O'shaning uchun qo'shimcha mamnaqa narsa beryapman. Bu bittasi, ikkinchisi mana. Bir vaqtning o'zida bermayapman. Bir orada bundan beryapman, bir orada undan beryapman. Ikkalasi ham funksiyasi bir xil. O'qisangiz, o'sha nima uchun kuchaytirish arini o'sha kuchaytirish uchun mana ko'ryapsiz. Chesnok, kislota askorbinovaya, pitsa svetochnaya deb yozib qo'yibdi. Glyukoza. Askorbin kislota bu vitamin C. Bunda ham bor. Buni ham tarkibida bor mana. Askorbin kislota. Ya'ni mana shu narsa. Men berayotgan o'sha bunga qo'shib berdim-ku. 3-chi etapda. 3-chi etapda berayotgan ikkalasini berdim. Kalasini o'sha 500 gramdan berayotgan paytimda kalasini berib sirozi asal arilarni o'sha sog'ligini o'sha preparatlar orqali ko'tarib oldim. Bermasangiz ham bo'ladi ularni. Faqat shira bersangiz ham bo'ladi, lekin arizni ahvolini ko'rishingiz kerak. Agar kasal o'sha kanalab ketib kasal topgan bo'lsa beriladi. Albatta yilda 1-2 marta berib turaman bu narsani. Ari ham tirik jonzot. Unga zarurat sezadi. Va beraman. Bu mana bu narsani oldin ishlatmadim, Stimovit. Endi hozir ishlatyapman. Bu 4 litrga qilinar ekan. O'shaning uchun 4 litr asal nima suzib qo'yganman, shakar quyam. Bu 4 litrlik mana yozib qo'ygan. 1:1 shakarda mana bu yoqda mana barmog'im yonida turibdi. Na 4 litr deb yozilgan saxirna siropi. Saxirna sirop 1 litr suvga 1 litr shakar, ya'ni 4 litr suvga 4 kilo shakar solib qilinadi. Mana shu mana shunaqa bo'lar ekan. Va buni solaman hozir. Keyin menda qolib ketgan ikkita etap qiluvdim. Bitta mana buni ochig'i bor. O'zi buni ham beraman. Ikkalasini solib mana zadno hozir buni qilaman, ko'rasiz. Mana buni ichida kobalt ham bor. Bu menda yaxshi ishlagan, oldin ham buni ishlatganman. Bu bo'yicha muammo yo'q. Lekin ikkalasi bitta narsa. Bundan bu 10 litrga yasaladi, bu 4 litrga yasaladi. Buni berib ko'rmaganman. Buni oldin ham ishlatganman, bu yaxshi effekt beradi. Bu endi 4-chi etapda qilinayotgan ish. Ya'ni endi uje sizga urug' kerak emas bu yoqda. Uje urug' kech qoladi. Agar chiqaman desa, u oktyabr bo'lib ketadigan bo'lsa, endi hozir bo'ladi, lekin
Uzu 10 sentyabrdan keyin, 15 sentyabrdan keyin shira berishga uzu kech qolamiz i anaqa ham bo'ladi. Uzu urug' ham uzu chiqqan urug' ham u ucha olmaydi, nima bo'lmaydi. Perga olib kelib, shira olib kelib, uzu jeleza o'sha qishga keladigan sostenada bo'lmagan uchun endi bu yog'ida uzu to'xtatamiz urug'lanish. Urug'ni nima stimulyurt qilishni, ya'ni rag'batlantirishni. Buni ishlatmaymiz. Endi biz nima qilamiz? Uboyni doza qilamiz. Karmushkaga qilamiz yoki baklashga yoki nima bo'lsa ham karmushkami, baklashkami shuni tashlaymiz. 2 kilo, 3 kilo shakar shirani, mana shu 4 litr mi bo'ladigan bo'lsa, arini kuchiga qarab bittada 2ta 3ta 2 3 litr shira siropini mana shunaqa nimalar bilan yasalgan bo'lsa, o'shani har bir oilaga 2 3 kilodan berib chiqamiz. Endi bu nima uchun? Urug'ni sraz bu yerda shira ko'paygandan keyin sizda ham yosharlar yetarli. Buni ishcharlar qatnaydi, yosharlar obrabotka qilib teshiklarga tiqib tashlaydi. Va ona arini cheklaydi nimasini, urug' qo'yishini. Urug' uzi sizga urug' kerak emas, uzi rasxod u lishni. Sraz 4-chi etap aytayapman. 4-chi etap ham shakar berish, 3-chi etap ham shakar berish. Endi 3-chi etapda, 4-chi etapda shu oldin 500 gramdan bergan bo'lsangiz, 2-3 litrdan berasiz. Uzi bu yoqni o'zi ham asali bo'ladi bu yoqda ham. Uzi tiqib tashlaydi. 1-2 marta bersangiz, uzi yetarli bo'ladi. Asan keyin mashi bilan bo'ldi. Keyin ta noyabrgacha urug' tugab, o'sha hamma yog'i chiqib bo'lguncha bo'lgan oraliqda hech narsa qilmaysiz. Arini o'ziga qo'yib berasiz. Ortiqcha aralashishni keragi yo'q ariga. O'zi qishga tayyorlanish kerak. Ari o'zi ramkasini o'zi to'g'rilashi kerak bo'ladi. Endi uboyni dozani bergandan keyin, ya'ni bir daniga 2-3 litrni shundoq solgandan keyin 2.5 3 litr, 2 litr ham kamlik qiladi. Shundoq solasiz, havo o'zi yaxshi. Xohlasangiz uzi havo salqin bo'lib qolsa, diafragma ichidan ham berishingiz ham mumkin. Diafragma ichidan berasizmi, tashqaridan berasizmi, uni farqi yo'q. Berasiz, 3-4 kunda olib qo'yadi. Kuchli oila bo'lsa 1 kun 2 kunda olib tashlaydi. 3-4 kunda oladi va uzi to'ldiradi bu yog'ini. Endi siz faqat nazorat tariqasida ochib ko'rishingiz mumkin, sharoitni ko'rishingiz mumkin. Asali yetarli bo'ladi, uzi yetarli bo'lib qolishi ham kerak. Yetarli bo'lmasa, dabavka qilasiz. 20 sentyabrdan o'tilmagan holda. Keyin uzi siz berdingiz, u bo'yin dozani 1 yoki 2 marta berdingiz. Asal yetarli bo'ldi. Endi kutib turasiz. Nimalar urug'li ramkalar chiqishini kutib turasiz. Urug'li ramka chiqqandan keyin urug'li ramka chiqdi. Endi buni ramkalarini qishga tayyorlash kerak bo'ladi. Ya'ni urug'li ramka bo'sh, shakar bermayapti, shira yo'q, atrofda tabiatda nektar yo'q. Asalli ramkani olib kelib, o'sha taxlaganda ham pergani iloji bo'lsa ko'p pergali ramka qoldirmaslik kerak, ichi ketadi arin. Qishda o'sha panos bo'ladi. O'shaning uchun pergani bitta pergali albatta kerak. Pergali ramka qoldirasiz, bitta chetda asalli ramkalarga shundan terib chiqasiz. Asalli ramkada o'tirib qishlidari asalib, keyin bitta qishga kirish uchun nechta ramkada qancha asal shira bo'lish kerak, qancha shira berishingizni bilmayman. Endi asal bor yo'qligiga qaraladi. Bitta ramkada 3 kilo atrofida qishga kirish uchun mana nechta ramka ariz bo'lsa ham qishga kiradigan aralarda 2.5 minimum 2.5 bo'lmasa 3 kilo asal bo'lishi kerak. Har bitta ramka mana 4 ramka kiryaptim qishga. 1 2 3 4. 4 ramka bo'ladigan bo'lsa 3 kilodan 12 kilo asal kirish kerak. Bunda bittasi pergali ham bo'ladi. Perga ham bo'lishi kerak. Qishda yanvardan keyin urug' qo'yishni boshlaydi. Fevral oyida asosan boshlaydi. Fevraldan keyin urug' qo'yishni boshlaganda perga yetarli bo'lishi kerak urug' qo'yish uchun. Agar pergangiz bo'lmasa, значит u urug' qo'ymaydi va ariz to'xtab qoladi. Startni ola olmay qoladi. O'shaning uchun start olish uchun albatta bitta pergani chetroqqa qo'yib qo'yasiz. O'rtaga qo'ymaysiz. O'rtaga qo'ysangiz ichi ketadi. Asosan kuzda qilinadigan ish shu. Boshqa ish qilinmaydi kuzda. O'ziga qo'yib beradi. Sentyabrning 20-sidan keyin ariga hech narsa qilinmaydi. Faqat kutasiz. Noyabr oyida urug' tugagandan keyin kanaga qarshi qishga kirayotgan momentda havo 10 gradusdan tepada bo'lganda o'sha BP yoki shunga o'xshagan dorilar bilan bir marta, ikki marta adashmasam, ikki marta obrabotka qilinadi va bo'ldi. Shu bilan kanaga kirib ketiladi.
Şu bilen kene keneye karşı küreşildi. Noyabr ayıydı. Yani uruk tügep hiç nerse koma gelden keyin tabiatta. Şundan keyin bipinlab bipin kılıp. Şimdi ben bipin vergem için bipin deyip ben. Lekin bipin yokşagen doğrularını verip bir merte noyabrda, iki merte noyabrda, iki merte abrabotka kılındı ve boldu. Şundan kışkı kiradı. Garantiya beraman. Ari asali yeterli bo'lsa, kanasi bo'lmasa, ariz chiqadi. Keyin qishda qo'yish tartibi ventilyatsiya bo'lishi kerak. Ari sovuqdan emas, namlikdan qo'rqadi. Bu haqida hamma gapiradi, biladi. Arini ustini yopib, ustini yopib qo'yganingizda tagida mana diafragma deb faraz qilamiz. Tagi bilasiz, ochiq bo'ladi. Şu yörgeçe yapasız, şu beli geçe yapasız, beli geçe, beli geçe yaptıyız. Tagi açıp bir yerden hava çıkıp geçiş gereği ağzıdan, kapkakıdan. Yani erin özü üstü yapıp, meşer geçe yapıp, hemen yolu yapıp, lakin tagi açıp buluş gereği. Bir açıp, likopla açıp koyduğunda hem cüneyem yapıp taşamayın. Eri soğuktan korkmaydı. Kere bu sefer meşer yarımı açıp koysayam, bulu uğradı. Meşer nükleusta eri saklıydıken bulsam, yarımını açıp koyamam. Ben misalım da ekledim. Eri soğudan korkmuyor. Eri nemlikten korkadı. Üstünü yaparız elbette. Erinin ramkesinin üstünü yaparız. Xullas meşinaka tertipte eri ailesi kışke tellenedi. Şimdi nümem isten çıkan buluşu mümkün. Hazır ben bunu çüntüre veremem. Bana bu stiomomitinin bir iş davrı da eğer isim geçirse nümem isimden çıkan buluşu. Bunu keçe kılıp koyuyordum. Fakat salma geldim. Şimdi bunu salışım için bana her daim gideyim. Suge suge yani bu açılgen bu 10 kilo yakınladım. Bunu yarım alıngen açıldı bu. Kağız gez alıp ortasından kesip asayım. Yani yarımını alıp yine kaytadan saf koysayız böyledi. Açıkkenden kim bir sezon saklayıp koymaydı. Ötken seferden kalkanı bu. Yani köre yapsız. Buldu. Bunu saldım. İyi bu sefer ben bunu salamam. Şunu salıp aralaştırıp şu bilen araya bir hemen ve arını stimülatse kılamam. Az probni körset yapmam bunu. Biz aslında köprağı yasaladı. Stimülatsiya qilib arinni qishga kirgizaman. Yana nimam qop ketdi. Asal bo'yicha asal o'zi bo'ladi ham. Siz shakar berganda shakar ha, mana bunaqa teoriya ham bor. Bunaqa teoriya bor. Birinchi shakarni yeyish kerak. Ya'ni asal shu yerdan bo'lsa, tepada asal bo'lsa, pastiga o'zi shiraveradi. Asosan ari boshida tepasini öz asallab koygan boladı. Pastıda yani minimum maşede 2 kilo 1,5 kilodan artık asal buluş gereği boladı. Uşa ramkalarını ki üstüge şeker verseyiz meyar keladı. Kışta özü şeker sirupu da yakışı kış lideri. Şu tepesi de raspi çetke bulsa pastı raspi çetke bulmayı koladı. Bunun sebebi var. Nimege ülgür müydü degen gap var. Tabiatta narsa komagan mum ishlab chiqarish uchun narsa qolmagan. O'shaning uchun iyul oyidagi mamnaqa narsalarni mana bu aniqroq ko'rinyapti. Mana shu nimalarni mumni olmang. Ya'ni o'zingizcha tozalamang. Qishga kirayotganda o'sha sirop berganingizda ustini o'sha mumni olib qatnab raspichatga qiladi. Mamnaqa olsa bo'ladi, mana qoralarni tozalasa bo'ladi, lekin mana bu yon tomonidagi mumlarni olmasayız, özü bunu şeker katına, içkerge şeker katına gendi. Ağzını yapışı şu mum kereği buladı. Mumunu, bana şu mumunu katına, ramkanın tahtası da mumunu katına, ağzını yapladı. Ve kışkı kirip gitti. Şu nüansiyen var. Şimdi hazırça, bana şu özü umuma olgende, asalar içilikte, August sentyabr ayda kılınadı. O şey 4'te işini aytıp öttüm. 4'te 5'te iş. 5'incisi uşa bipim bir iş. Noyabr ayda uşu. Hemen iş tügep. Numaka genden ki. Keyin arını sezonunu
Avgust oyida qilingan ish keyingi yilning sezonini belgilab beradi. Buni hamma aricha aytadi. Bu yil arizni to'g'ri kuchli qilib kirgizsangiz, bahorda startni to'g'ri olsa, demak asalingiz ham keyingi yil mavsumda o'sha shirangiz ham yaxshi, nima, daromadingiz ham yaxshi bo'ladi. Endi yana bitta ikkita narsalar esimdan chiqyapti. Keyinchalik ham aytaveraman boshqa video qilib. Albatta bu bunga e'tibor berish kerak. O'z videomiz ham cho'zilib ketdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.